Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum ve rahmatullahi ve berekatuh. Aziz braderler, talebe ilimler, tababat ihlasmetleri. İmam Suyuti rahimahullah'ın Tıbbun Nebavi kitablarını audio tercüme şerhlaşta devam etmektemiz. Utken derste tayyib bilen, müşk bilen yakunlagan edik. Bugünkü dersimiz za harfi bilen başlanadı. Bugün 7 dekabr 2020 yıl düşenbe. Zafer yani onu Arap dilinde zilf hem deyişadı. Tuyak. Kapıtı. Kapıtı Rus dilinde. Hayvanın tuyağı hakkında başlayınız. İnşallah. Tuyak bu bir kattık süyaktır. Onu küydürüşte hasıl bulaydıgan hid faydalıdır bazı kasalliklerde. Bu ruhi kuzgalgan kasalliklerde, inciqliklerde, istiriye deyip namlanaydıgan Rus tülüde türlü bir narsaga harxaşa qılıp cazavaga turgan ruhi bemorlarga bu tuyoqning hayvan tuyog'ini kuydirilganini hidi unga foydalidir deyilgan. Shuningdek ayol kishi oy ko'rganidan so'ng, ya'ni hayzdan so'ng farjiga ushbu suyakning, tuyoqning bir bo'lagini joylasa uni homilador bo'lishiga foydalidir deyilgan. İşançlı bir hadislerden biri de Ummu Attayat'tan keladi ki bizge ruhsat berildi. Biz gusul kılganımızdan son hayzdan çıkkanımız da yani hayz tügegenden son bana şu bir bulak suyakını ya ki bana şu tüyakını kullaşke izin berildi deydiler. Şu bilen ushbu tuyoq mavzusi yakunlandi. Demek bildik ki mana shunday ba'zida hayolga ham kelmaydi, lekin bir sabablar dunyosiki mana shunday tuyoqning kuyishidagi, kuydirilishdagi tutun ham xususiyatlarga ega ekan. Bu suyakni o'zi homiladorlik kelib chiqishiga qanday ta'sir qilishi mumkin degan savol paydo bo'lsa-da ilm keng narsa, Alloh hamma narsaga qodir, tabiatda ko'p narsani har bir dardga shifo tarzida yaratgandir. Ruxsat berildi deyilganda, demak bu islomiy nuqtai nazardan balki Rasululloh alayhisalomdan so'ralib bunga izn olingan ehtimoli bor. Shunchaki aytilmagan bo'lar edi. Amaliyotda xalq tababatida bilamizki ko'p narsalar amaliyotda o'z tasdig'ini topganki bunga Rasululloh alayhisalom ham iqror bo'lgan holatlari mavjud. Va bu qarama-qarshilik bo'lmasa qo'llanilishi mumkin bo'ladi. Faqat homilador bo'lishlik uchun oldin unga to'siq bo'lib turgan sabablarni aniqlash lozimdir. Shuning uchun buni ko'r-ko'rona qo'llash emas, balki mutaxassis shifokor tabiblarga murojaat qilib, sabablarni eng asosiy individual shu juftda kuzatilayotgan sababni aniqlangandan so'ng unga chora-tadbirlar qo'llaniladi va mana shu sabablardan bir sabab hisoblanadi bu ham. Keyingi harf ayn harfi va bu harfda birinchi mahsulot ayvat medinski finiki Madina xurmolari. Imom Buxoriy aytadilarki ushbu dori vositasining ajoyib xususiyatlari haqida ko'p aytgandir. Ya'niki bu xurmo dori vositasi darajasiga chiqqan ajoyib mo'jizaviy xususiyatlarga egadir. U haqida
Ya'ni xurmo haqida oldingi bo'limlarda suhbat yuritgan edik. Tamir haqida, ya'ni arab xurmosi haqida to'liq batafsil suhbatlashgan edik. Uning yetilish davrida yangi xurmodan tortib to'liq quruguncha bo'lgan 7 ta bosqichlari, har birining nomlari va har birining xususiyatlari haqida suhbat yuritilgan edi oldingi darslarda. Shuning uchun keyingi mahsulotga o'tamiz. Adas. Adas bu yasmiq o'zbek tilida. Yasmuq deyiladi ham. Rus tilida chichivitsa deyiladi. Eng yaxshi yasmiq shundayki, u eng kam muddatda tayyorlanadigani. Ya'ni yasmiqni pishirish uchun, tayyorlash uchun eng kam vaqt sarflanadigan bo'lsa, o'sha yasmiq eng yaxshi navidir. Barcha yasmiqning navlari o'zida sovuqlik va quruqlikni saqlaydi. Uni taomga qo'shib iste'mol qilish ko'z nurini susaytiradi. U oshqozon uchun yaxshi emas. Yellarning hosil bo'lishini chaqiradi. Suvda namlangan yasmiq turli toshmalar, teri toshmalarini davolashda foydalidir, yordam beradi. Uning tabiati mo'tadildir. Agar uni lavlagi ildizlari bilan qo'shib tayyorlansa. Demak, lavlagi ildizlari bilan, lavlagi bilan qo'shib tayyorlangan yasmiq tabiati mo'tadillashadi. Unga teskari xususiyatga, tabiatiga, mizojga ega bo'lgan narsa bu totim, zaytun va koriandrdir. Demakki, uning xususiyatini kesish uchun unga qarama-qarshi vositalar, ya'ni mahsulotlar mana shu totim, zaytun va koriandr hisoblanadi. Biz aytdik oldinlari ham bir mahsulotning unga teskari mizojdagini ham bilib qo'ygan yaxshiki, kerakli vaqtda siz uni mo'tadillashtirishingiz mumkin yoki uning miqdori, dozasi kuchayib ketganda o'shaning yomon ta'sirini kesish uchun unga teskari bo'lgan tabiatdagi, mizojdagi mahsulotlardan foydalanish mumkin. Davomida muallif hadis keltiradilarki, unga ko'ra ushbu yasmiqni taomga qo'shib iste'mol qilish insonni qalbini juda ta'sirchan qilib qo'yadi. Insonni ko'z yoshlarini keltiradi. Uni kibrini sindiradi. Ajoyib. Ushbu hadis Imom Bayhaqiydan kelgan ekan. Demak, shunday mahsulotlar borki, insonni ko'ngilchan, salgina o'sha toshbag'ir bo'lganlarni ko'nglini muloyim qiladi. Kibrga ketganlarni kibrini tushirishga ham yordam beradi. Insonni mehrni qo'zg'atadi. Mana shunday qahri qattiq bo'lgan kishilarga yasmiq iste'mol qilish yoki berish tavsiya etilar ekan. Keyingi mahsulot bu asal, ya'ni asal, miyot rus tilida. Imom Buxoriy ushbu asalni dorivor vosita sifatida tavsiflagan. Muallif shu yerda Qur'oni Karimdan Allohning so'zlarini keltiradi. Ya'ni Nahl surasi 16. sura 69. oyatida Alloh taolo shunday deydi: Ularning qorinlaridan turli rangdagi sharob chiqar. Unda odamlar uchun shifo bordir. Albatta, bunda tafakkur qiluvchilar uchun oyat belgi bordir. Mana ko'rib turganimizdek, Alloh taolo bizga asalari haqidagi surada asalning qornida mana shunday sharob shaklida chiqqan asal haqida aytmoqda va biz uchun bu shifo ekanligini ta'kidlamoqda.
Davomida muallif Abu Said Hudriyning hadislarini keltiradi. Qachonki bir kuni bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning yonlariga kelib aytdilar: "Akamning qorni og'rib qoldi", dedi u kishi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam unga asal ichirishni buyurdilar. U bir ozdan keyin kelib unga asal ta'sir qilmadi, dedi. So'ng yana asal ichirishni buyurdilar. 3-chi yo 4-chi marta yana qaytib kelgandan so'ng Nabiy sallallohu alayhi va sallam "Alloh rost so'zlagan. Alloh rost so'zlagan, akangning qorni aldabdi", dedilar, deyilgan. Yana bu yerda ya'niki ko'rib turibmizki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ushbu kishiga qayta-qayta asalni iste'mol qilishni buyurdilar, ammo u kishi o'sha akasining qorni og'rig'i qolmayotganidan shikoyat qildilar. Davomida muallif keltiradilarki, unga yana asal berildi. U yana taomida iste'mol qilishda bardavom bo'lib, oxir-oqibat bemor tuzaldi. Imom Buxoriyda kelgan ushbu hadis bizga ko'p narsani anglatadi. Bu haqda yana birozdan so'ng suhbat yuritamiz inshaalloh. Muslim yozadilar: "Dar haqiqat mening akamning qorni og'rirdi, uni ko'ngli aynirdi. Hazm qilishi yomon edi, oshqozoni buzilgan edi. Ko'ngil aynishi unga ko'p azor berardi. Shunday qilib akamning qorni aldayapti degan so'z, ya'ni akangning qorni aldayapti degan so'z shuni anglatadiki, u 1-2 martagina asal iste'mol qilgan, ya'niki juda kam miqdorda. Bu insonning ich surilishi, ichining buzilishi doimiy edi, ya'ni surunkali holat edi. Bunday holatda 1-2 marta asal iste'mol qilib qo'yish yetarli emasligini bildiradi." Bunga izoh sifatida aytayapman. Shuning uchun, deydi muallif, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam unga yana ham ko'proq asal iste'mol qilishni tavsiya qilganlar. Zero asalning tabiati barcha narsalarni surib ketkizishdir. Ya'niki xiltlar, turli xil tiqilmalarni haydaydi. Oshqozonda, ichakda yig'ilib qolgan narsalarni haydab tozalashdir. Shuningdek, boshqa bir sabablar bo'lishi mumkin ich ketishiga, diareya deyiladi, ich surilishiga. Qachonki ichaklarning devorlariga shilimshiqlar yopishib qoladi, ular ovqat hazmini so'rilishini to'sadi, xalaqit beradi. Bunday holatni shilimshiq ich surilishi deb nomlanadi. Skolskaya diareya, sirpanchiq bir ich ketishi. Va bunday holatda aynan asal mana shu ortiqcha ho'llikni haydaydi. Zero uni iste'mol qilish taomga qo'shib ho'llikni ketishiga, pastga surilishiga sabab bo'ladi va bu aynan davolanishning natijasini keltirib chiqaradi. Shunday qilib, avvalo 1-chi marta va 2-chi marta iste'mol qilganda asalni ichning surilishi kuchayishi mumkin. Shunga qaramasdan bu eng yaxshi dori vosita hisoblanadi. Ayniqsa asalni issiq suv bilan aralashtirilib iste'mol qilinsa. Men aminmanki, deydi muallif, ko'pchilik tabiblar mening bu fikrim bilan qo'shiladi. Ya'ni shuning uchunki ba'zilar aytishadi, insonni tanasini bir necha bor tozalash lozim. Mana shu
aynan iç sürülüşünün özüge xas xüsusiyatıdır. Bu jarayonda ko'pchilik tabiblar xatoga yo'l qo'yadi. Aynan mana shu holatda o'zlarining yo ilmsizligidan yo shu haqida tafakkur qilmasligidan bemorga ich surilishini to'xtatuvchi biror bir vosita buyurishadi. Oxir oqibat shunday bo'ladiki, bu bujmaytiruvchi dori vositalari tabib tomonidan berilgan vosita ichning surilishini to'xtatadi. Qanchalik tez to'xtalsa, bemor shuncha ko'p azor chekadi. Chunki u narsalarni chiqarib yuborilish kerak edi. Toki Alloh unga biluvchi va uni tuzalishiga sabab bo'luvchi tabibni yubormaguncha. Ya'ni o'sha tabib bilib turib, o'sha chiqadigan xiltlarni haydab yuborib tuzatmaguncha Allohning izni bilan bu bemor azoblanishi davom etadi deyilmoqda. Mana bu narsalarning mohiyatiga yetar ekanmiz, har qanday belgini taqataq to'xtatish kerak emasligini bildiradi. Izoh sifatida aytamanki, ba'zi bemorlarimiz farzandim yo nabiram yo'talmoqda, yo'talni to'xtatib bering, bu yo'tal yomon dedi. Agar u shamollashdan keyingi birozgina balg'am tufayli kelib turgan yo'tal bo'lsa, bu yo'talni to'xtatish kerak emas deyman va unga yo'tal orqali balg'amlarni chiqarib yuborish lozim oxirgacha. Ular hali to'planib turibdi deymiz. Xuddi shunday ba'zi bemorlarning ichaklaridagi xiltlar ko'payib ketganda uni tashqariga chiqarib yuborish kerak bo'ladi. Uni to'xtatish kerak bo'lmaydi. Albatta, bu holatda bemorning shikoyati, kasallikning turi va tashxisga qarab ish ko'riladi. Har qanday ich ketishga bu narsani qoida qilib olish kerak emas albatta. Davomida ushbu hikoya Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning barcha kasalliklar haqida, ularning davolash usullari, davo vositalari haqida yaxshi bilimga ega ekanligini bildiradi. Alloh u zotdan, barcha sahobalardan, ularning ahllaridan, ularning jamoatlari va xonadon egalari, ahli baytdan Alloh rozi bo'lsin, ularga rahmat, barakotlarini ziyoda qilgan bo'lsin. Al-Qodi Ayyat aytadilarki, qachonki u kishi, Alloh ulardan rozi bo'lsin, Alloh haqdir, sening akangning qorni yolg'on gapiryapti deganlarida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam barcha narsada shifodir degan so'zlar Allohning so'zlariga murojaat qilgan. Ya'ni Rasululloh alayhissalom Allohning va'dasi deymiz yoki xitobida barcha dardlarga insonlar uchun davodir, shifodir degan oyatda oyatga suyanganlar dedi. Xuddi shu narsani Ibn Mas'ud va Ibn Abboslar aytishgan. Ba'zilar aytishadiki, ushbu oyat aslida Qur'oni Karimning o'zi haqida aytilgandir dedi. Ushbu narsa Mujohidning yozgan ma'lumotlarida shunaqa tafsir kelgan deyilgan. Biroq so'zlarning ketma-ketligi shuni ko'rsatadiki, bu aynan asal haqida, asalning xususiyati haqida aytilgandir deyishadi boshqalari. Ibn Moja Abu Hurayradan kelgan mashhur hadisda shunday dedilar: Kim har oyda 3 kun nonushtaga asaldan ozginadan iste'mol qilsa, unga katta balo, kasalliklar yetmagay deyilgan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, ikkita davo bor, ya'ni dori vositasi borki, bular asal va shifo. Ibn Mojadan ham ushbu hadis keladi. Ya'ni sizlar ikki narsa, Qur'on va asal bilan davolanishingiz lozimdir
dediler. Jabir radıyallahu anhu aytadılar ki, men Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den eşittim. Ular aytdılar ki, eğer barcha dori vositalarning ichida sizler için en yaxshi narsalar barcha boshqa narsalardan yaxshi narsa bo'lsa, bu amaliyotdagi qon chiqarish, ya'ni hijoma yoki har qanday usuldagi qon chiqarish va taomda asalni iste'mol qilish dedilar. Ushbu hadis İmam Buxoriy va Muslimdan kelgan. Oyisha radhiyallohu anha bir kuni aytdilar, shu narsani qayd qilib aytdilarki, qanday ham Rasulullah sallallohu alayhi va sallam asalni yaxshi ko'rib iste'mol qilardilar, yaxshi ko'rardilar. Boshqa bir shunga o'xshagan qavlda Oyisha onamiz aytadilarki, Rasulullah sallallohu alayhi va sallam shirinliklar va asalni yaxshi ko'rardilar, iste'mol qilishni yaxshi ko'rardilar. İmam Buxoriy ushbu hadisni o'zlarini asarlarida qayd qilganlar. Asal mizoji issiq va quruqdir va ikkinchi darajaga kiradi. Eng yaxshi asal shunday asalki, qachonki u bahorda olinsa, undan keyingisi yoz asali va so'nggi o'rinda qishki asaldir. Barcha tabiblar bir fikrda jamki, ya'ni bir fikrga kelishganki, ijmo qilishganki, shu kelishishganki, asal inson uchun eng yaxshi dori vositasidir. Zero u tozalovchi va mustahkamlovchi xususiyatlarga egadir va eng yaxshi taom hisoblanadi ham. Shuningdek, asal oshqozonni mustahkamlaydi va ishtahani ochadi. Asal keksa yoshdagi insonlar uchun hamda balg'am kasalliklarida juda foydalidir. U insonni tanasini yengillashtiradi, bo'shashtiradi. Agar uni majun shaklida qo'llansa, u hattoki quturgan itlarning qopishida, ya'ni tishlashida yordam beradi. Agar uni turli zaharli zamburug'lar iste'mol qilganidan keyin issiq suvga issiq suv qo'shilgan asal iste'mol qilinsa, shunda o'sha insonning azoblardan qutulishiga yordam beradi. Ya'ni mana shunday holatlarda ham asal bilan shifo topadi. Asal ko'plab qiyomlarning va shunga o'xshash mahsulotlarning yaxshi saqlanishini ta'minlaydi. Hattoki bilamizki, ba'zida asalni oldinlari vafot etgan odamning tanasini o'z holida uzoq vaqtga qadar saqlash uchun ham qo'llanilgan, eng ishonchli saqlovchi nomini olgan. Boshqa manbalarda kelishicha bu yerda Tibbun Nabaviyda yana davomida aytiladiki, shuningdek u yangi go'shtlarni 3 oygacha saqlashni ta'minlaydi. Bodring, kassiya o'simligini 6 oygacha saqlaydi. Mana shu xususiyati jihatidan uni eng kuchli saqlaguvchi deb ham nomlashadi. Boshqa manbalarda aytdikki, ishonchli saqlovchi deb nom berilgan. Agar insonning tanasini asal bilan ishlov berilsa, u tanaga yopishgan turli qumursqalar bo'ladimi, hasharotlar, bitlar va boshqa turli zarar kunandalardan ham tozalaydi. Agar uni sochlarga surilsa, unda sochning uzun bo'lishiga foydali hisoblanadi. Uni oziqlantirib yaxshilaydi. Agar asalni ko'zga surtilsa, ko'rish zehnini oshiradi. Agar uni tishga surtilsa, tishni oqartiradi va milklarni sog'lom qilib mustahkamlaydi. Shuningdek, tomir yo'llarini ochadi, hayzni to'la va yaxshi keltiradi.
Agar asalni och qoringa iste'mol qilinsa, balg'amni ketkizadi. Shuning uchun u asal eng yaxshi taom oziqadir. Eng yaxshi ichimlikdir, eng yaxshi dori vositadir. Barcha kasalliklardan desa ham mubolag'a bo'lmas. Shirinlik va turli xil pishiriqlarda asal qo'shiladi. Bu ularning sifatini ushlab turish uchun. Asal safroga qarshi ta'sir qiladi. Agar uni sirka bilan iste'mol qilinsa, uning zararli xususiyatlari neytrallanadi, ketadi. Foydali xususiyatlari tiklanadi. Asalni shunchaki och qoringa yalash insonning yomon ishtahasini ham ochadi. Jigardagi tiqilmalarni tozalaydi. Buyrak va siydik qopidagi tiqilmalarni ham haydaydi. Bundan da yaxshi taomda siz uchun foydali bir narsa yo'qdir. Eng yaxshi narsadir bu deb aytilgan. Abdullatif aytadilar. Ko'pgina kasalliklarni davolashda asal eng yaxshi narsadir. Shakardan ham afzaldir. Chunki u suruvchi, tozalovchi, irituvchi, yallig'lanishga qarshi kasalliklarni, ya'ni infeksiyalarni o'ldiruvchi vositadir. Shakarda bu xususiyatlar kamroq rivojlangan. Shakar ko'p bo'shashtiruvchi, oshqozonga bo'shashtiruvchi ta'sir qiladi asalga qaraganda. Asalga qaraganda shakar ikki jihatdan afzaldir. U darajada shirin emas va u darajada kuchli ham emas. Ya'ni shakarning afzalliklari shundadir. Bilamizki, ba'zilar asal juda kuchli bo'lib tomoq qichishi yo shirini o'ta kuchliligidan iste'mol qila olmaydi. Shu jihatda shakar afzal bo'lishi mumkin ekan. Ba'zi Andalus tabiblari asal haqida uning shakardan ko'ra afzal ekanligi haqida katta-katta kitoblar ham yozgan ekan. Qarang, ajib. O'sha paytda shakar chiqqanda uni afzal ko'rganlarga raddiya sifatida asalning shakardan afzal ekanligi haqida kitoblar yozilgan ekan. Mashalloh. Allohning rasuli sallallohu alayhi va sallam odatda bir piyola erigan asalni, suvda erigan asalni och qoringa har kuni iste'mol qilgan ekanlar. Bu insonning salomatligini saqlashda juda yaxshi bir usul ekan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zlarining salomatliklari borasida turli usullar bilan foydalanardilar. Ya'niki u zot o'zlarining salomatliklariga e'tiborli edilar. Barcha usullar bilan salomatliklarini saqlashda xaris edilar. Shular ichida shunday odat bor ediki, u zot quritilgan uzum, ya'ni mayiz va xurmolardan tayyorlangan damlamani ovqat iste'moldan oldin qabul qilardilar. Boshqa odatlari bor ediki, turli xil xushbo'yliklardan foydalanardilar, ma'junlardan. Ularni ko'zlariga ham surardilar. Yana bir odatlari bor ediki, ayollariga borib turardilar. Ya'ni o'z ayollarini hojatlarini va o'zlarini hojatlarini qondirardilar. Qanday ham ajoyib edilar u zotning hayotlari. Bizga bir o'rnak edilar. Qanday ham ajoyib, deydi muallif.
Qachonki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, ikkita dori vositasi bordir, bu asal va Qur'on. Shunda ular yerdagi tibbiyotni, tabobatni va ilohiy tabobatni nazarda tutdilar. İlahi tababat ki o tabii ve ruhani tarkkiga. Şunda vasita ki o tanamızga ham, ruhumuzga ham vasitadır. Yerdagi ve osmondagi barcha qonun qoidalarini o'zida jam qilgan. Bu yerda albatta juda nozik sir bor deydi. İnsan faqat Qur'oni Karim bilan kifoyalanib qolmasligi lozim. Va to'liq boshqa ta'sirlardan voz kechmasligi lozim deydi. Yo'q. Bu yerda to'g'ri hayot kechirish lozim. Har kuni mehnat qilish lozim. Unga buyurilgan ishni bajarish lozim. O'zini ta'minlashi lozim. Ya'ni tirikchilik qilish lozim. Unga buyurilgan narsani qilmog'i lozim. Shu bilan birga u Allohdan duo qilib o'ziga rahmat kelishini, o'ziga bir muvaffaqiyatlarga erishishi uchun doim Allohdan so'rashi lozim. Har bir dehqonki yerga ishlov berar ekan, urug' ekar ekan, Allohga duo qilib uni turli balolardan asrashini va unga yomg'irlar, rahmat yomg'irlarini yog'dirishini so'ragan kabi dedi. Mana shundan so'ng inson xotirjam bo'lib Allohga suyanishi mumkindir. U hamma narsaga qodir, rahmat, rahmatul olamin, rahmatdir va inson iymondaki u Alloh uni barcha yaxshiliklar bilan mukofotlaydir va barcha yomonliklardan uni o'zi asragaydir. Ba'zi ulamolar ta'kidlashadiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizlar uchun ikkita shifo bordir, bu asal va Qur'on deganda shuni nazarda tutishdiki, asalda ikkita dori xususiyati mavjuddir. Bu kasalliklardan shifo berish, davo, tuzatish va Qur'onda kelgani kabi ikkita vosita turli xil shubhalar, yomonliklardan to'sish uchun, turli xil qiyinchiliklarni yengish uchun bir vositadir. Ya'niki insonda ba'zida kutilmaganda favqulodagi hodisalar bo'lib turadi, bilamiz. Sinovlar, balolar. Mana shunga qarshi biz Qur'ondan foydalanamiz. Dunyoviy tanamizdagi kasalliklarga qarshi asaldan foydalanamiz deb o'zim xulosa qilmoqdaman bu yerda izoh keltirib. Alloh taolo Qur'on va asalni bizga shifo qilib bergan ekan, ikkisidan ham unumli foydalanishimiz lozim. Bittasi bilan cheklanib emas. Bugungi darsimiz ancha cho'zilib ketibdi, qarasak kirishib ketgan ekanmiz. Darhaqiqat asal haqida ma'lumotlar ko'proq kelgan ekan tibbi nabaviyda. Arziydigan ma'lumotlar bo'ldi deb o'ylayman. Ko'p masalalarni bizga ochib berdi. Har bitta hadisdan, har bitta muallifning xulosalaridan o'zimiz uchun bir foydali xulosalar chiqarishimiz kerak. Inshaalloh Alloh taolo bu ilmlarni bizga foydali va davomli qilsin. Alloh taolo o'zi ziyoda aylasin. Keyingi darsda ayn harfidan keyingi mahsulotlarni yana davom etamiz inshaalloh. Buguncha mana shu yetadi. Alloh taolo rozi bo'lsin. Xato kamchiliklar bo'lsa, o'zi mag'firat aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.